omonmisiz azizim insonning eng katta boyligi bu sog'ligi siz bu haqida juda ham yaxshi bilasiz ammo o'ylab o'ylamay bilib bilmay sog'ligimizga ziyon yetkazguvchi bizni tashvishlar bilan o'rab ahvolimizni tang qilguvchi holatlardan o'zimizni himoya qila olmaymiz odatda yaqin insonimiz bemor bo'lganda bizni yuragimizni tahlika va vahima bosadi nima uchun buning asosi bor dard bu xavfli dard va, sizningi, Manu, bu hujum dard bu iskanja dard bu bizni ko'p narsadan mahrum qilguvchi holat nima qilish kerak ekspertlarimiz bilan birgalikda va sizning ishtirokingizda savollarga javob olamiz mani buvijonim borlar yoshlari sakson uchda oilangizda doim kulib yurgan doim oldigizda kasal bo'lmagan insonni birdaniga to'shakka yotib qolganini ko'rsangiz baribir boshqacha ta'sir qilar ekan больницаga yotmagan odam doktorlarni ko'rmagan nina ko'rmagan odam yotmayman deb tubdan turib oldilar <laughs> shu <nime>? paytgacha kasal bo'lmagan <laughs> umuman bo'lmaganlar hattoki shamollamaganlar oddiy dori tabletka ichmagan icholmay qoldilar yeyolmay qoldilar sog'liqqa hech narsa yetmas ekan yotmayman bольnицаga deb oyoq oyoqturib oldilar majbur birga yotdik de, birga dard kechirdik bolnицаda Bir birga yotganimizda ham yo'q man ukol olmayman ketaman deb shundoq oynasidan qarab turardilar ketaman ketaman deb turardilar o'n to'rt kun больницаda yotgan bo'lsak amallab shifoxonada yotgan bo'lsak amallab shu o'n to'rt kunimizni o'tkazdik ming qatra shukur bag'rimizdalar yana yana o'sha oldingi kulib turgan yuzlari yana o'sha ikkita qo'llari duoda aslida azizim bizga qimmatli bo'lgan narsalarni biz asrab avaylashga o'rganganmiz odatda xonadonimizga kelgan juda qimmat baholarga xarid qilgan mahsulotlarimizni buyumlarimizni changini artib avaylab eng teparoq joylarga qo'yib asrash harakatini qilamiz lekin bizga osongina tekingina bepulgina berilgan salomatligimizga unchalar ham e'tibor bermaymiz bu bizning omilligimizdan dalolatmi bu bizning bepisandligimizdan dalolatmi yoki bu bizning ilmsizligimizga izbotmi navbatda bizni bir tayyorlab qo'ygan lavhamiz bor uni birgalashib tomosha qilamizkeling assalomu alaykum vaalaykum assalom xolajon yaxshi o'tiribsizmi rahmat zerikmayapsizmi rahmat rahmat olarinz ham yaxshimsizlar tinchmisizlar sanobarxon yaxshi bo'lib qoldilarmi rahmat yaxshilar keling kering uyga yo'q rahmat xolajon laa bir oyijonimni oldilariga chiqib kelasizmi to'g'risi o'zim ham sanobarxonni sog'inib ko'rgim kelib yurgandi faqat chiqishga issi hola qilyapman sababi hozir hamma o'zini uzun, o'zgalarni ehtiyot qiladigan zamon bo'lib qoldi xolajon masofa saqlab o'tirsangiz ham sizni rosa ko'rgilari kelyapti endi malikuya chiqishga chiqaman faqat charchatib qo'ymasimikanman o'zlari chaqirtirdilar mayli unda qizim chiqarman chiqingan xola kiringchiqib ketasiz yo'q mayli Rahmat. mayli qizim ho'p mayli mayli sanobarxon o sanobarxon assalomu alaykum qo'shni keling opa qalay yaxshimisiz tinchmisiz bismillari rahim voy voy ovora bo'lmang edi yoting edi yo voy ovorasibol ilohim omin Dartmanlarning dardiga allohim shifo bersin Hammaning uyida tinchlik xotirjamlik bo'lsin sizni ham hamma chekkan azoblaringiz ilohim ortda qolgan bo'lsin Farzandlaringiz baxtiga o'zingiz bosh bo'lib yuring bundan keyin omin opajon birham chiroyli duo qilasiz odam eshitgan sari kel. Yaxshi yaxshiyam orsiz ahvolingiz yaxshimi sanofarxoni shukur yaxshi ko'p azob chekdingiz ham. ilohim hamma chekkan azoblaringiz ortda qolgan bo'lsin Ey, opajon u azoblar esimdan ham chiqib ketdi uydagi azobga chidaolmayapman iya tinchlikmi xudo saqlasin nima bo'ldi yana singlim dardim ketidan bolalarim bor bunidan ayrilibdi katta o'g'lim bechora katta hovlisini sotib yuboribdi hozir bolalarim bechora butun oilasi bilan ijarada turibdi opa uchta bolasi bo'lsa tag'in hammasi o'g'il menga shu tashvish kerakmidi opa undan ko'ra o'lib ketsam yaxshi yaxshimasmidi tovba deng bollaringiz dardingizga chora izlab to'rt tomonga yugurishdi yuragini hovuchlab yurishdi ketsa uy ketibdiyu mana onasini tuzatib olishdi mazam opa hozirgi paytda uy joy qilish osoni ne hasratda qurgan edik u uylarni ha esi yo'q bolaya hech ham achinmayapti meni bo'lsa yuragim yonib ketyapti opa sanobarxon men sizni bamanni ayol deb bilardim a xafa bo'lavermang axir farzandingizni eng katta boyligi sizu onangiz onasi yo'q uyda bolangiz qayoq qo'lga tushardi farzandlarning eng katta boyligi sog'lom ota onasi shunchalar tuzalib qolganingizni o'zi ular uchun katta boylik to'g'ri tushunaman sizni sanobarxon ularga achinish emas ularni duo qilish kerak sog'liq bu inson uchun eng katta boylik har bir inson bola dunyoga keltirishdan oldin avvalambor homiladorlik davrida manimcha o'zini saqlashni boshlash kerak qaynonalarimiz tibbiy ko'rikka chiqadigan bo'lsa kelinlarimizga chiqarish xohlamaydi voy biza ham homilador bo'lganmiz vaqtida bizada ham mana bunaqa bo'lgan u kelin u oilaga yangi tushgan nima qilishni şey bilmaydi shuni andi oqibatida andisha qiladi shuni oqibatida homiladorlik davridan qolib ketgan kasalliklar yuzaga kelmoqda keyin shundan so'ng boshlanadi san manga sog'lom farzand dunyoga keltirib bermading shuni orqasidan ajrimlarimiz ko'payadi mana mahallalarda ko'p mana oilalarni ko'ramiz o'rtaga ham tushganmiz haligi oqsoqollar sifatida haqiqatdan ham sog'liqqa e'tibor kam agar bundoq olib qaraydigan bo'lsak kam kamharakatlilik ko'proq bizda mana mahallamizda obodonlashtirish ishlari bo'ldi o'zim ham hayron qoldim telefonimda har kuni yurgan qadamni hisoblab yuramanda o'n besh ming qadam o'n besh ming qadam yurdim juda erkin yurdim yaxshi yurdim mana yani yoshim oltmish oltiga kirayotgan bo'lsam ham juda chiroyli yaxshi yurdim besh kilo tashlabman qarang osha obodonlashtirish kunodavda u ishlar tugadi shuni davom ettirmadimda yana besh kiloni yig'ib oldim ey dedim demak yurishim kerak ekan deb har <laughs> kuni endi buni buyog'i <laughs> o'zimga o'zim qarab yuribman xorijda juda ham ko'p kuzatganman ayollar erkaklar <laughs> farzandlarini nabiralarini olib chiqqanda ularni bir <laughs> o'yin maydonchasiga qo'yishadida o'zlari katta katta masofalarda katta xiyobonlar atrofida tinmay bir maromda bir tezlikda aylanib yurishadi va ular vaqti vaqti bilan o'zlarini nazorat qiladilar kerak bo'lsa quloqlarida o'sha zarur bo'lgan e, badiiy adabiyotni matninimi ma, ovozinimi ma, yoqtirgan musiqalarini eshitib faqat harakat harakat qiladilar nima uchun deganda kim uchun deganda albatta bu yerda javob aniq hammasi o'zimiz uchun va albattaki jamiyat uchun ham chunki dunyoga keldikmi biz yashashimiz kerak biz sog'lom bo'lsak faoliyat qilamiz faoliyatimizdan manfaat bo'ladi mana shu davlatni rivojiga hissa qo'shgan bo'lamiz albatta hamma kasalliklarni kelib chiqishida shu etipnezida beparvolik birinchi o'rinda yotadi qanaqa u nasliy kasallikmi yallig'lanish kasalligimi qon tomir kasalligimi albatta uni darakchi belgilari birlamchi belgilari bo'ladi bizga organizmimiz bir necha marta darak beradi ogohlantiradi qara o'zingga bo'ldi chegaraga yetib kelding o'zingni yaxshi ko'r degan darak beriladi lekin o'sha vaqt biz o'zimizni eshita olmaymiz o'zimizni yaxshi ko'ra olmaymiz o'sha tempdan to'xtay olmaymiz ish tashvishlar boshqa his hayajonimizni boshqara olmaymiz uh, ko'z oldimizda mm -hmm. parda hosil bo'lib bir birpasda o'tib ketishi mm -hmm. mumkin yoki ko'pincha vertebra bazilar basseynda bo'lganda boshimiz chirpiray bo'lib aylanadida o'tib ketadi o'tib ketsa biz esimizdan chiqib ketadi u narsa bunga uh, eng birinchi o'rinda tibbiyot xodimidan ham oldin inson o'zi javobgar mm -hmm. hamma o'zini organizmini o'zini tanasini o'zini a'zosini o'zi yaxshi biladi o'zi eshitadi o'zi his qiladi demak vaqtida o'zimizni yaxshi ko'rib murojaat qilishimiz bu katta <ion> kulfatni ham <Bahs> iqtisodiy tomondan ham ruhiy tomondan nafaqat o'zimizga balki yaqinlarimizga jamiyatga hammaga kelayotgan katta o'sha talofatni oldini olgan bo'lamiz azizim ayni damda siz xotirjam oilangiz davrasida bizga ozmi ko'pmi e'tibor bilan vaqt ajratgan ekansiz shu damlarda kimlardir ertangi kunini orzusini yoyiki bahorni ko'rishni orzusini yoyinki yozga chiqib o'g'lini no uylash orzusida nafas olayotganini ham bir o'ylab ko'raylika aslida umr o'lchab berilgan ekan undagi barcha ne'matlar voqealar hodisalar hammasi ham bir maxsus programma asosida sodir bo'lar ekan biz asosiy vazifamizni unutib qo'yamiz asosiy vazifamiz bu o'sha omonatlarni asrash assalomu alaykum dadasi yaxshi keldingizmi suhbat qalay bo'ldi nafas olishga berasanmi o'zi axir ertalabdan beri kutib o'tiribman nima bo'ldi ayta qoling suhbatdan o'tdingizmi e man qatedan bilaman u nima deyishdi indashgani yo'q suhbatdan o'tdingizmi o'zi Mana chaqirishgani ham yo'q 4 soat kutib o'tirib senga ruxsat degan javob oldim tushundingmi qanaqasiga suhbatga kirmadingizmi? Sen san qushmisan? bitta gapni qaytaraverasansan kirmadim tushundingmi nega nega axir shu firmaga kirishga qancha tayyorgarlik ko'rgandingiz nima sababdan sizni chaqirishmaydi men buni shunday qo'yib qo'ymayman men albatta tagiga yetaman yoki boshqa kuniga kel deyishdimi işte ig'alchanmisan san bo'ldi hoziroq telefon qilib bilib olaman alo assalomu alaykum kechirasiz meni turmush o'rtog'imni suhbatga chaqirgandinglar lekin negadir qabul qilmabsizlar axir ma'lumotlarni to'g'ri keladi ku. nima bu muhimmi tushunarli uzr voy so'radingmi so'radim nima deydi? sababi qo'lingizdagi ekan shumi shu bu korxona kashandalarni ishga olmas ekan sog'ligiga e'tibor bermaydigan xodimlar kerak emas ekan ularga har doim bemorlarimni ishlashn boshlaganimizda demak o'tkir holatdan chiqarib olganmiz oldimizda demak mashaqqatli og'riqdan o'tishimiz kerak mehnat turibdi de, demak jamiyatga ish o'rniga demak o'zini oldingi holatini tiklash uchun bemorda demak ruhiy tayyorgarlik bo'lishi kerak har qanaqa bemorda ruhiy tomondan biza tushkun kayfiyatga tushamiz o'sha agar insonda xohish bo'lsa yashashga demak o'sha og'riqni yoki o'sha holat yengib o'ta oladi har doim bemorlarmni qo'lini ushlab qachon siz bilan biz qo'limiz qo'limizga berib bitta maqsadda bir birimizga ishonch bildirib ishlay olsak biza kasallikni yenga olamiz boshlanishida demak reabilitatsiya davri juda og'ir bo'ladi demak o'sha isyon bo'ladi demak elni ustida de yurgan inson birovga muhtoj bo'lib to'shakda mixlanib qolishdi yashashga xohish qolmay qoladi o'zini demak shunga to'shakka mahkum deb o'ziga o'zi shu narsadan chiqarib ololganimizda biza harakatni qadamba qadam qadamba qadam yaqinlarni mehri bemor bilan shifokorni qattiq fidoyiy mehnati bilan demak qayta tiklash imkoniyatiga ega bo'lamiz hamma narsani oddiy qabul qilish kerak demak qachon shu biza rozi bo'lsak berilgan narsaga demak shuni yenga olamiz insonni aqli yetmaydigan juda ko'p kasalliklar mavjud ba'zan qabulda e, bemorlar ambulator ko'rganimizda bemorlarni eshitib oldin o'sha to'lib ketgan kosani to'kib olishga imkon berish kerak ularni eshitish kerak tinglash kerak keyingina unga nimadir quysa bo'ladi bu jarayon e, albatta o'sha oilada olgan tarbiyasiga o'sha hayotda o'tgan maktablariga bog'liq bo'ladi umuman olganda bu dunyo o'zi sinov dunyo hamma narsaga oddiy qarasak manimcha hamma narsasi yaxshi bo'ladi salomatlik haqida ko'p gapirsak bo'ladi ko'p gapirsak bo'ladi lekin asosiy aytadigan maqsadimiz shuki salomatlik bebaho u eng katta boylik uni asrash har birimizning vazifamiz nima uchun chunki bu hayot bizga <imbi> berilgan ne'mat undan maza qilib rohatlanib xursand bo'lib yashasak faoliyat yuritsak yaqinlarimiz ham hamma odamlar xursand bo'ladi <imbi> <imbi> bugun ko'rsatuvimiz davomida bir oilani sizlarga tanishtirmoqchimiz xorazm <laughs> viloyati gurlan tumanida tug'ilganman oilada to'rtta farzandni to'ng'ich farzandiman dadamlar sulolaviy duratgorlar yoshligimdan shaddod bo'lganman dadam ishlagan vaqtlarida yonida yurib bolg'alarni qoqishib ishlariga qarashib yurardik orada tikuvchilikka ham qiziqib kichkinaligimda onamni ko'rpacha qilaman deb qo'ygan terialidan qo'g'irchog'imga xalatlar tikkanman ha urishganlar yangi ro'zg'or bo'lganlar uvimiz bergan material edi kechasi o'qib qo'g'irchog'imga tikib uxlab qolganman keyinyonim urishganlar dadam to'xta bunda bir narsa bor deb shu bilan qiziqqanman yigirma to'rt yoshimda turmushga chiqdim qish kunilari edi shu vog tomonimizga chiqib erta saharda shu yiqilib tushdim shu belim temir <laughs> supaga <laughs> tegib shundan og'ridi aytolmadim man kelin vaqtimizda yiqilib tushgandan keyin man uni e'tibor bermadim sog'lig'imga ham og'riqlar bo'lib turdi orada shu oddiy shamollash deb o'ylaganman keyin farzandli bo'ldim shunda ham og'riqlar ozgina ozgina bo'ldi endi abal shamollash bo'lganday bo'ldi oilada nima bo'lib kelishmovchiliklar bo'ldida keyin onamlarnikiga qaytib ketdim qizim bir yarim yasharligida gazetada ishlayotgandim shu mazam bo'lmay yurganimdan keyin ishchilarga oylik tarqatdimda uyga kelib dam oldimdakeyin uxlab ertalab tursam o'rnimdan turolmay qoldim shundaq oyog'imni ololmadim yuring desam turolmay keyin ukamni chaqirdimda yurolmay turibman ukam deb keyin oyog'imni ushlab ko'rib anaqa da. voy opa oyog'im ishlamay turibdimi deb keyin onamn dadamlarni chaqirib shu bilan chop chop bo'lib ko'rsatdilar shu bilan bolnisaga yotqizib paytda dadam rahmatli hayoti edilar yaqinda o'tib qoldilar to'ng'ich farzand bo'lganimga meni boshqacha ko'rardilar ana shu o'zimizna больницаa yotganda ham meni onamga ham ishonmasdan o'zlari olib yotganlar больницаda o'zlari qarab meni parvarishlaganlar men hech qachon unutmayman buni sinish <coughs> asoratida grija paydo bo'lgan shunaqa nima qo'yishdi yetti oylami yotganman uyda ko'chaga chiqaolmay operatsiya qilmasa bo'lmaydi deb keyin operatsiya bo'lganman yurolmay qolib o'shanda oyim operatsiya bo'lganlarida man aytgan bularga yotganlarida xudo xohlasa man sizni davolayman man sizni davolaydigan doktor bo'laman hech kim kasal bo'lmaydi sizdaki yotmaysiz deb tuzalib ketasiz men davolayman sizni dim aytganman rosa ham ehtiyot qilaman ularni shamollab qolmasliklar uchun mana shunaqa yana shu holga tushmasliklari uchun harakat qilib oldilarida yordam berib In bu his tuyg'uni boshidan o'tgan biladi unaqa his tuyg'uni hech kimga ravo ko'rmayman albatta sog'lig'ingizga keladigan narsa yo'q birinchi navbatda sog'liq birinchi navbatda ota onam jigarlarim mani qo'llab quvvatlagan farzandimga ham qaraganman ishsiz yotganimni ham bildirishmagan kasalligimni ham ruhiyatim tushgan tushishga ham yo'l qo'ymadilar yaqinlarim mani vaqtida davolanib vaqtida lecheniyani olib turibman hayotda yashab yurganim o'zi baxt man uchun qizim yordamchi mani ilhom shu bilan birga ona bola bo'lib opa singillar bo'lib birga yonimda o'tirib ish qiladi oyim bilan bir birimiz o'rtoqmiz oyim yonida yordamlashib hozir yonida shogirdlik qilib yana tikuvchilikni o'rganyapman shogirdlar rosa ko'p kelishadi o'rganib qo'shnilar chiqishadi gulshada opa mana bunga yordam berib yboring maslahat beradilar to'g'ri maslahatlarni beradilar ikki ming o'n to'rtinchi yilda shu toshkent shahriga ko'chib keldim tikuvchiligimni boshladim qoni qo'shnilar tanish bilishlarim hamma hammasiga -ham bitta kiyim narsalar tikib berib asta sekin mana prezidentimizni chiqargan qarorlaridan ayollar daftari temir daftarlar chiqib nima qildi bir kuni mahallaga chiqsam shu bilan ayollar daftariga ro'yxatga qo'ydilar mani imtiyozli kreditlar bor ekan ayollar uchun ajratilgan o'n yetti million kredit oldim ikkita mashina dazmol katta ish bichadigan apparat oldim bandlikka ko'maklashish markazidan bitta mashina berdilar subsidiyaga o'shalarni olib hozirgi kunda o'zimni tadbirkorligimni rivojlantirish niyatida ish boshladim xudo xohlasa yonimda hozir bitta ishchim bor bitta shogird qizimiz bor qo'shnilarimizni kichkina bog'cha yoshda birinchi ikkinchi sinf qizlari qiziqadi oldimga tez tez chiqadilar ularni qiziqishini so'ndirish niyatim yo'q qaysi nimaga qiziqsa undoq mana mana bundoq bo'ladi ko'rsataman o'rgatib qo'limdan kelgunimcha paltolar dublyonka baoni kurtkalar nimcha hammasini qo'limdan kelguncha hga harakat qilaman gulshod opam bilan qo'shnimiz mana yaqinda tadbirkorliklarni boshladilar man ham yordamlashaman chaqiradilar qo'llari gul rosa chiroyli tikadilar mijozlari ham ko'p to'xtamay harakatda doim yugurib yuradilar <laughs> hozircha ollohga shukur unaqa tikuvchiligimdan og'irlik ko'rayotganim yo'q salomatligim bo'yicha o'tib ketdi deb o'ylayman bu man uchun shu darajaga yetishimga sinov bo'ldi man xudo xohlasa shu tikuvchiligimni rivojlantirib xalqimizga xizmat qilib yurish niyatim ba'zan onamga ham rahmatli onamga ham shunaqa onajon to'qqizta farzandimiz to'qqizta farzand tug'ib ham sog'lom bo'lganlar sizlar mordsizlar masalan o'sha masalan intervalda vaqtida tiklanib olmaganligidan onalarni e, tug'ilayotgan farzandlarda baribir e, o'sha jismonan sog'lig'ida kamchilik bilan tug'ilgan yana tashqi muhitdagi mana bu omillarni qo'shishi gipodinamiya o'sha zo'riqishlar hammasi yig'ilib manimcha yildan yilga avloddan avlodga hmm. sog'ligimiz mo'rtlashayotgani manimcha shu bilan bog'liq deb o'ylayman ibn sino shunday deydilar biz uch kishimiz men tabib siz bemor va dard agar siz dard tomonga o'tib olsangiz siz ikki kishi bo'lasiz va men bir kishiga ikki kishini yengishim oson bo'lmaydi agar siz men tomonga ya'ni tabib tomonga o'tsangiz biz ikkalamiz bir bo'lib dardni albatta yengamiz deydi bu ulug' hikmat bu juda ham ajoyib bir ko'rsatma biz nima uchun sog'lom bo'lishimiz kerakligini sog'ligimiz qanday boyligimiz ekanligi haqida albatta o'ylab ko'rishimiz kerak azizim siz oqil insonsiz siz har nimning qadrini bilasiz avvalo o'zingizning qadringizni salomatligingizning qadrini, qadrini bilishingizni juda ham istardik sog'u salomat ajoyib mavzularda ajoyib insonlar davrasida yana uchrashamiz deya umid bildiraman omon bo'ling azizim